Assalomu alaykum barchaga, xayrli tong. Bugungi kuningiz taassurotlarga boy, ajoyib va sermazmun o'tishini tilayman. Maniyam kunim taassurotlarga boy bo'lsin, ma'noli o'tsin deb ertalabdan Sanjar akamni ishga jo'natvari uylarda yig'ishtirishni boshladim. Birinchi bo'lib joylarimizni, ko'rpalarimizni yig'ib, matraslarni yuqoriga ko'tarib qo'ydim. Atrofimda esa luvcham o'ynab yuribdi har doimgidek. Endi esa dam olish kuni to'ldirib olib chiqqan bagajnigimizni ichidagi kiyimlarni bo'shatishdi va o'z joy-joyiga qo'yishni boshladim. Biz albatta Sanjar akamning kiyimlari juda ham ko'p. Sanjar akamning tortmasida qalin chinchet trikosi bor edi. Bir marta ishga kiyib, keyin qichima bo'lib qoldi hamma joyi. Qichib allergiya berdi menimcha. Keyin o'sha trikodan ekan u. Trikoni hozir tashlashga ajratib qo'ydim. Bagajnikda esa hozir bo'shatib kiyimlardan tomga chiqarib qo'yaman. Uyda ortiqcha joy yo'qligi uchun, juda ham kichkinaligi uchun tomga chiqarib tashlamang degan yozuv qo'yib qo'yaman orqasiga. Luluni ovqati har doim kam qolsa, adashini to'kib, hamma joyga sochib, ovqatlarini mana shunaqa qilib tashlaydi. Endi Luluni ovqatchalarini joyiga joylashtirib to'ldi ovqatga qo'yaman. Kecha yuvib purtishga qo'yib qo'ygan idishlarimni o'z joy-joyiga joylashtirib chiqdim. Uyimiz judayam musor bo'lib ketadi. Ayniqsa Lulu judayam musor qilib hamma joyda o'ynab tashlaydi ko'rsalaring. Endi shiparib, tozalab chiqaman uylarimni. Qo'llarni artishni ham boshladim. Qodoqdan teydan lulman qo'yilayotibdi. Koreyani hamma uylarini qo'llariga isitish tizimi o'rnatilgan. Hozir noyabr oyi bo'lgani uchun havo sovuq. Shuning uchun biz isitish tizimini yoqqanmiz va matras tagidan issiq berib, pol mana shunday qizarib, kuygan. Shu sababli ko'p hollarda matrasni ko'tarib qo'yaman. Poldagi issiq yuqoriga ko'tarilib ketsin deb. Ishlarimni qilib bo'lganimdan keyin nihoyat yuzlarimni va tishlarimni yuvaman. Bu ko'rsatayotganim yuzda maxsus yuvish uchun shotkacha. Bu shotkacha bilan yuzimni yaxshilab yuvaman. Yuvinib bo'lgach, yuz parvarishimni boshlayman. Buning uchun men Atme kompaniyasini 5 ta setini ishlataman. Birinchi bo'lib yuzimizga toner surtib, tinchlantirib, tozalab olamiz. Keyin ko'z krem surtiladi. Ko'z kremdan keyin essensiya surtiladi. Menda essensiya tugagan. Essensiyadan keyin losyon surtiladi. Hamma kremlarimizda, bo'ynalarimizda ham surtamiz. Losyondan keyin esa oxirida oziqlantiruvchi krem surtiladi. Har kuni ertalab mana shunday yuzimni parvarish qilishga harakat qilaman. Bu SVZ jildi men tashagim kelyapti, lekin ichida borligi uchun hech tasholmayman. Shuncha ko'p sepiyotibman. Uyimiz issiqligi uchun mandarinlar aynib qolibdi. Shuning uchun mana podizga qo'yib qo'yganman mandarinlarni. Assalomu alaykum, hammaga xayrli tong. Men hamma ishlarimni qilib, oxiri o'tirdim. Oldimga suvlar olib kelib oldim. Hozir ozgina tomat qilamiz. Bu yerda mandarin, bu yerda shokolad va shirinlik bor. Men odatda ertalab hech narsa yemayman. Umuman hech narsa yemayman. Mandarin yeyman, mandarin bo'lsa. Keyin shokolad yeyman. Shu bilan kechgacha vaqt yetadi. Sanjar akam nechida kelsa,
10'da keladım keçqurun, 7 yarımda keladım, 5'de keladım. O şapayetten çarakam bile ovqatlanam ama uzun ovqat yemeyman. Lekin orada meyve busa, meyve yiyman, şokolad, konfet. Ma şuna kadar narsalar bilan qornimni aldab, kasal qilib yuraman. Bu mandarin novi ekan. Rosa açım tır ekan. Mazali mas ekan. Mana qarayla. Hozirgina matras tepasida uxlab yotuvdi. Man kelganimga shetga kelib yotib oldi. Bululu qayerda bo'lsak biz o'sha yerga kelib yotadi. Sanjarikdan kelamiz yotsak ham o'rtamizga kelib yotadi. Adish yetsam oldimga kelib o'tiradi. Rakvina cho'k tushib oladi. Suv o'ynaydi. Mushuklar suvdan qo'rqish kerak, bu suv o'ynab o'tiradi. Krandan suv ichadi. Xullas, bugun qiladigan ishlarimiz boya yotdim yotdimda o'zi lekin chala uxladim kechqurun yaxshi uxlamadim uxlaymanmi dedim yotdim internet titkiladimda keyin turdim chunki kecha magazinga boray deb o'ylovdimda kecha boraman dedim borolmadim ana unaqa magazinga galanteriya internetdan zakaz qilmoqchi bo'ldimu lekin ana kuni magazinni olsam bo'larkan deb o'ylab qoldimda konsiler tush shunaqa narsalardi o'shaning uchun bugun o'sha magazinga bormoqchiman sizlar bilan albatta keyin internetda ham kecha rosa emas ozgina ko'rdim nimalarni kosmetikalarni bunaqa kosmetika emas bunaqa kosmetika parvarish qiladigan kosmetikalarni ko'rdim qanaqasidan tanlashni hali o'ylayapman o'zimda chunki boyagi surtgan atomi nimalarim kosmetikalarim tugatdi bitta o'zi essensi tugadi oziqlantiruvchi krem tugatdi ko'z kremi yana zakaz qildim uni yana zakaz qilganman xullas tugatdi va uni zakaz qilgim kelmayapti o'sha atomini kuchlirog'idan zakaz qilaman desam man zakaz qila olmas ekanman man odam a'zo qilib F5 qanaqa vizalar zakaz qila olar ekan yo bo'lmasa kares zakaz qilsa bo'lar ekan bu mani a'zo qilib qo'ygan qizni aytishi bo'yicha lekin o'zim hali atmeydi kompaniyasida registratsiya qilishim kerak chunki o'zim ko'rmasdan atomiy bilan shug'ullanadigan odamga aytuvdim man fabirlikka o'xshab birov a'zo qiladi deb o'ylovdimda o'zim a'zo qilishni bilmovdim a'zo qilib berdida ko'p narsa sotib olsam bo'lmas ekanda o'zim judayam kam narsalarni sotib olsam bo'larkan man ularga qoniqmadim keyin birovga mana uga bunaqa qilibyuboring mana uni zakaz qilibyuboring degim kelmadi chunki polni o'zim zakaz qilib o'rganganman manga yoqmaydi unaqa narsalar birovga pul o'tkazish birovga zakaz berish unaqa yoqmaydi manga internetdan zakaz qilish yoqadi manga o'shaning uchun boshqa nima kosmetikalarni qidiryapman va yaqin kunlarda olaman atomim tugagandan keyin unaqa kosmetikalarni ishlatishni boshlayman hozir nimaga yeyapman chunki hozir krem surtdimku yuzim parvarish qildimku bu kremlardan keyin yarim soatdan keyin makiyaj qilish mumkinda o'shaning uchun bularni yeb kutyapmanman yarim soat o'tishini
Mənə bax. Qırınçdır, unudan təyirlən. Geçəyəm. Güdəyəm acayib. Makiyaj deyəndə, naqa makiyaj əməz. Kündəlik. Burdum sizginə makiyaj. Makiyaj qalışqa güdəyəm İran əmə. Güdəyəm qob vaxt getə, uzaq vaxt getə. Patrom ne makiyaj qısa. Bu hoşçadan axır qəşə makiyaj qılaydı qan bəsə. Güdə qob vaxt getədi. O şey yani can, şey yomun kurumu makyaj kılıçtı. Lekin makyajsız hem yol olmayayım ha. Kayfiyatım bu meyde. Çırolu bu mey kolama. Anova bir xabar ki, alıdık ki biz. Anova kurs atıdım. Şahane tozaladım, yemoqchi bo'ldim. Iskirganmi, shunaqa ekan, vabshe yeb bo'lmas ekan, mana hozir ranglar qorayib ketibdi, tozalab qo'yib qo'yganimdan keyin endi buni tashlaymiz. Ikkinchisi nega turibdi? Tishlasa, shunday ana bu yotibdi ekan. Paxta bo'ladi-ku. Paxtadek ham achchiq ta'm, juda ham achchiq ekan, yaxshi emas ekan. Svejiy emas ekan-da. Arzoniydi chunki bu. 1,5 ming oluvdi. Svejiy emas ekan. Shuncha arzon ekanda bu. Boshqa yema. Xullas makiyajga ketdik. Mana narsalarni hammasini sherga olib kelib oldim. Makiyaj qilishdan oldin birinchi bo'lib yuzimizga oziqlantiruvchi krem surtishimiz kerak bo'ladi. Kuz krem. Shunaqa qilib yuzlarimizni yumshatib olishimiz kerak bo'ladi. Mana men hozir hamma narsani oldim deb kelib olganman. Tanalini krem surtamiz. Kesti çıkardı ben sırtımın. Ne tamam yıkadım. Tanelinden keyin sponç bulan yedirip çıkarmız tanelilerimizde. Çünkü kesti çıkardı var bir yaxşı yotmaydı. Uzuk kop gider. Cüden kuni kurmadı. Şöyle için. Sponç bulan. Ha Lulu? Ha Lulu? Sponç bulan. Ha şalap. Oru burp çıkalımız yüzüm üstü. Bender lapımız ge. Balizan tuttuğumuz. Lekin balizanı koyma gelmanı. Tabi de koyun. Bunun üstüden pudra tuttuğumuz. Çünkü judayam tanalnidan keyin yüzüm yaltıroq bo'lib qoladi. Yaltıroq. Shuning uchun pudra surtaman. Endi qoshimizni bo'yaymiz. Qalamdan keyin albatta taroqcha bilan tarab tashlash kerak. Iz qolib ketadi bo'lmasa. Tarab tashladik.
Endi chiqib ketgan joylarni boyaga gubkachamiz bilan o'chirib tashlaymiz. Endi bronzer surtamiz. Mana shunaqa bronzer mana. Buni mana bu rangidan surtamiz. Ingichkaroq kesichkamizni olib burunlarimizni chekkasiga qilamiz bronzer. Bu burunimizni kichkinaroq ko'rsatadi. Qosh tarafga o'tib ketish kerak. Bronzerda ve ko'zga ham surtish mumkin. Ko'zga surtib, keyin ten qo'ymasa ham bo'laveradi. Mana. Bitta ko'zim yaxshi, bitta ko'zim juda ham ishib ketgandek ko'rinadi. Bronzer surtsak normalni bo'ladi. Shunda tush qo'yib ketaversak ham bo'laveradi. Lekin men qanaqada ten surtmoqchiman, qanaqasida surtsam ekan. Mana bu tendan surtaman. Ko'zimizga podvodka surtamiz. Ko'zimga ko'k qalam ichiga mana ko'zimga qalam surtdim. Endi qalam ustidan mana bunaqa ten surtaman. Ortiqcha joyini toza kestichka bilan olib tashlasa bo'ladi. Mana
bo'ldi. Endi tush qo'yamiz. Mana tushim tugagan, yangi tush olishim kerak. Bu Faberlic'ning tushi. Hozir magazinga borsak, tushlar ko'ramiz, qanaqa ekan. Yoqsa olamiz, bo'lmasa internetdan zakaz qilamiz. Mana kiyindi. Boya nav kamerani pamet tugab qoldi. Shuning uchun hozir kompyuterga tashib oldim hamma narsani. U orada har doimgidek kino. Bu kino anova. O'zbekistonda ham bo'lib degan turetskiy film. Ayol degan. Shuni turkchasini ko'ryapman. O'zbekchasini topolmadim internetda. Xullas, endi ketaman. Hozir 15 minutdan keyin nima keladi? Avtobus. Mana kurtkalarni tayyorlab qo'yganman. Kiyimlarimni joylashtirib. Avtobus ko'ramiz necha minutda kelishi. 20 minutda kelarkan avtobus. Asta chiqaveraman. Avtobus bekatgacha 10 minutlik yo'l. Lulu biletdi meni tashlab ketayotganimni. O'shaning uchun qochib yuribdi hamma joyga. Tashlab ketmasin deb. Luluni uyga kirgizish kerak. Kel Lulu, assalom ke. Kir uyga. Men tez kelaman ke. Lulu kir uyga. Tez kelaman assalom. Jonim mana. Kir uyga. Kir. Kir Lulu. Ke. Kir. Kir. Mana men birdan allab ko'chaga chiqib oldim. Bugun allab sullab uyga kirgizdim-da. Mana hozir avtobus bekatga ketyapman. Bizga avtobusgacha 10 minutlik yo'l. Faqat dala va o'rmon tog'larining ichidan ketaman. Mana bu yerda uy bor tepada. Qanaqadir uy. Bilmadim, lekin qanaqa? Mana shu avtobus bekatgacha yetib borishim kerak. Avtobus 12 minutdan keyin kelar ekan. Bu yo'limizdan chiqqan uycha, bu qanaqadir qariyalarni himoyalashmi, qariyalarga yordam berishmi, shunaqa joy. Bu yerda faqat qariyalar bo'ladi hamda qariyalar kelib, ana ko'rib turganingizdek oldida nimalar bor? Aravachalar bor. Avtomatik yuradigan boshqariladigan bunga nima zaryadka qo'yadimi yoki benzin soladimi bunisini bilmadim. Kampirlar o'tirib bir joylarga borib kelishadi. Buni qo'l bilan ishlatib o'tirmaydi. Mana mototsiklchaga o'xshagan. Xullas mana shunga o'tirib bemalol hamma joyda yursa bo'ladi. Bu aravachalarda, mototsiklchalarda hamma joyda yurish mumkin, katta yo'llarda ham, chekada yurish mumkin. Ana Rex oldimga tushib olib ketibdi. Asalcha, biram chiroyli. Mana atrof. Sizlarga aytsam, mana bu oq nimalardi. Men kelganimda ko'rib, nima ekan bu, bumagalar deb o'ylaganman o'zimcha. Shu dalalarda hamma joyda shunaqa to'planib tursa nima ekan bu deb qiziqqanmanda bumaga deb o'ylaganman. Katta-katta bumagalar nima qilyapti ekan dalaning o'rtasida deb o'ylardim. Keyin yetib keldi kallamga. Mana anaqa ko'rinishlarda hammasini o'rib dumaloqlab anaqa klyonkaga urar ekanda uni. Haligacha kulamiz sanjar ekan ikkalamiz. Bu magalan qara sochib qo'yganini deydi sanjar ekan. Ajoyib. Xullas ana
Ajoyib. Birinchi marta ko'rishimda Koreyada birinchi marta ko'rganman shunaqa narsani. Ungacha ko'rmaganman O'zbekistonda. Mana bu pasi yo'l tippasi kosoktoro, ya'ni anova. Pulli yo'l. Tez yurar yo'l. Biron joyga ketayotganda svetoforsiz xohlagan tezlikda yuradi, lekin tezlik cheklangan joylar ham bor. 100-110 da yurish mumkin bo'lgan joylardan radar qo'yilgan va ogohlantirish belgilari qo'yilgan bo'ladi. Xullas mana. Mana shu yerdan hozir to'g'ri chiqsam avtobus bekatiga chiqaman. Bu tomonda ham universitetni nimasi bor. Ostanovkasi bor, yoqqa chiqmayman. Bu yer menga ko'proq yoqadi. Hech kim bo'lmagani uchun bilmadim. Peshkom bo'lganim uchun kurtkalar kiyib olganman. Chunki sovuq ko'cha. Quyosh chiqib turibdi, lekin Sanjar akam bilan bo'lsam kurtka kiymayman. Moshin bilan osongina. Moshinsiz qiyin mana. O'zi xansirab qoldim. O'zbekatlarga o'zi kuzda mana shunaqa klyonkalar tutadi, ochiq avtobus bekatlariga ichiga kirib maza qilib issiqgina o'tirish uchun. Mana bunda ichlari ochiladi, magnitli. Lekin men hozir kirmayman. Xullas juda ham qulay qilib qo'yishadi. Ajoyib. Hozir avtobusim keladi, minib ketamiz. Mana men avtobus bekatda. Avtobus kutyapman. Avtobus 2 minutdan keyin kelar ekan. Xullas, voy. Ana bu ekan. Shamol. Ey, o'tib ketdi shamol. Shuning uchun shapka kiyib oldim. Shapka emas, kapishon. Hey, Rex, jonim. Sanligini qaranglar. Chiroyliligini. Rex, boriga ket. Ketmayapti da bu. Avtobusga minib ketganimdan keyin ketadi. Rex, menga bitta qara salim. Jonim meni. Ana, avtobus kelibdi. Tushdik. Tushdim. Lotte Mall'ga kirib ko'ramiz hozir. Hozir mana bu yerda tillalarni ko'rdim. Juda ham ajoyib tillalar bor ekan. Ko'rsalaring, vabshe zo'r. Osha ko'rib chiqdimda, videoga ololmadim, chunki nimaga desalaring sotuvchi ham nimaga qarasam o'sha yerga qarab turdi, noqulay bo'ldi. O'zim ham nima tomosha qilsam bir noqulay bo'ladi-da, biroq qarab tursa yomon ko'raman. Endi ular o'zlarining savdosini rivojlantirish uchun qarab xizmat ko'rsatadi, lekin menga biron nima erkin ko'rish va tanlab o'sha narsani xarid qilish juda ham yoqadi. Archalarni yasatib qo'yibdi juda ham ajoyib qilib. Mana men hozir Lotte Mall'daman. Bu mallda umuman kosmetik narsalar yo'q ekan. Kiyimlar, achkilar, shunaqa narsalar bor ekan. Hozir aylanib chiqdim. Internetda ham umuman boshqa joyda ko'rgandim men. Kosmetikalar borasida. Hozir o'sha yerga boramiz. Mana magazindan chiqdik. Lotte Mall'dan chiqdim. Mushugimga kerakli narsa oldim. Endi kosmetika magazinga kiramiz. Shu magazinga kiramiz. Mana shu yerga hozir kiramiz va ko'ramiz nimalar bor ekan.
Mana magazindan chiqdim. Xarid qildim, konsiller oldim bitta lunadan. Oy, sovuq. Ayoqda suv chiqpa yana, muzda suv. Bitta konsiller oldim, bitta tush oldim. Yana nima oldim? Bitta kipri oldim. Chunki internetdan olgan kipriklarim naqa edi. Uzun edi juda ham. Qo'shlanam uzun ekanda u. O'sha uchun baribir bunaqa narsalarni magazinga kelib, ko'rib, ishlatib ko'rib olgan yaxshi ekan. Muzda suv chiqamga, ana bu ketyapman. Ketyapman. Hisob qildik. 28 ming won bo'ldi hozir 3 ta narsa. Berdan o'zi bitta narsa olib, qolganini boshqa magazindan olmoqchi edim. Lekin ko'rib ko'p narsa olib qo'yibman. Endi Imartga borib, Imartdan ko'raman. Balki pomada olarman. Pomadalar menga juda ham yoqdi. Ajoyib ekan. Matvey pomadalar zo'r qo'yiladi, quruq bo'lib qolmas ekan. Men internetdan zakaz qilgan matvey pomadalarim. Endi ko'rmasdan, bilmasdan, ishlatib ko'rmasdan olganim uchun quruq ekan ular. Uni tagidan albatta blesk surtib, keyin u pomadalarni qo'ysa bo'lar ekan. Shuning uchun pomada juda ham ko'p edi. Shuning uchun hozir kimga uni sog'ayib qolsa, pomada olishga kelandim. Shuning uchun ketyapman, balki bu imatda yoqib qolar, balki imatdan olarman. Lekin imatdan aniq narsa oladiganim kraska ko'raman. Bu yerda ham bor ekan. Faqat L'Oréal'daki bor ekan. L'Oréal'da hech ham ishlatib ko'rmaganman men. Hozir Imartni ham ko'ramiz. Kraska juda ham ko'p Imartda. Shatlan ko'rib, balki yoqib qolsa olaman, chunki sochlarim sarg'ayib ketgan. Juda ham uchlari esa qurib ketgan. Sarg'a rangi o'chgandan keyin sarg'ayib qurib ketadi-da soch. Shunaqa bo'lib ketgan hozir sochim. Bo'yasam biram zo'r bo'lib qoladi, sochim ajoyib bo'lib qoladi. Endi mana shunday gaplashib boramiz Imartga. Erga 10 minutli yo'l bo'lsa kerak. Manimcha 10 minutli yo'l. 5 minutlimi? Bu yerdan Lotte Mall'dan Imartgacha 5 yo 10 minutli yo'l. Shaqa boramiz. Ko'chalari, qo'llarim hamma joyi rang, pomada, konsiler, kananni bo'lib ketdi hali ham. Mana bu salfetkam bor ekan. Bunaqa salfetkam. Qog'oz salfetkam bor edi, hali ham o'chirib tashladim. Xullas, menga juda ham yoqdi hamma narsa. Endi kosmetikalar faqat magazinga kelib, ko'rib, ishlatib ko'rib, keyin olaman. Internetdan o'sha ishlatgan narsalarimni olishim mumkin, lekin agar ishlatmagan narsalarim bo'lsa, magazinga kelib ko'rib olaman. Xullas shunaqa. Ajoyib ekan, menga rosa yoqdi, ayniqsa pomadalar. Endi tushlarni ishlatib ko'rolmadimki. Tushlarni ishlatib ko'rolmadim, chunki boya salpal tush surgandim kipligimga, shuning uchun kecha ko'rgan Wakemake-mi shunaqa brendli tushni ko'rdim. Yo'g'ay. Wakemake brendini kosmetikalarni ko'rdim. O'shandan tushini oldim. Xullas ishlab ko'ramiz uydan. Balki bu olgan narsalarimni ishlatib video qilarman. Nima deydilar? Charchab qoldim, to'g'risini aytsam.
charchab qoldim. Shunaqa bo'ladi-da, peshkom yurish. Sanjar akam, bo'lmasa Sanjar akam bilan ham kelsam bo'ladi. Prosta Sanjar akam bilan bo'lmaydi-da, yursa. Chunki endi men qiz bolalar narsasini ko'raman-ku. Men sovg'atlab, ko'rib ishlatishim kerak. Sanjar akam yonimda bo'lsa bo'lmaydi-da. Shoshilib ketaman, Sanjar akam o'zi zerikib ketadi. Bo'lmaymi, bo'lmaymi, duradi. O'shaning uchun umuman qizlarni joyiga umuman Sanjar akam bilan kirmayman, noqulay bo'ladi menga. Buni o'zi bilmaydi. O'shaning uchun Sanjar akam ishga jo'natvardim-da. Mana bir o'zim keldim. Sanjar akamga boya yozdim. Agar uyga kelsangiz, qaldi cherda. Men ketyapman ko'chaga aylangani dedim. Xullas. Sanjar akam ham qayoqqa deydi. Ha, kosmetikalarni bir ko'r kelay dedim. Ha, ko'ror. Brend-brendlaridan ko'r. O, deydi. Keyin olasan brendidan dedim ichimda. Chunki endi juda ham zo'r brend kosmetikalar juda ham qimmat bo'ladi. Men o'zim unchalik unaqa pulni kichkinagina masalan konsilerga yoki bo'lmasa kichkinagina bitta pomadaga ishlatishga o'zimga ruxsat bera olmaganman hali. Chunki balki ishlamayotganim uchundir. Bitta Sanjar akam ishlagani uchun bo'lsa kerak. Unaqa brend narsalar ishlatmayman. Kiyimlarni ham brendidan kiymayman. Chiroyli bo'lsa bo'ldi, menga yarashsa, menga yoqsa bo'ldi. Shuni kiyib ketaveraman. Lekin kosmetikalarni brendiga endi-endi qiziqyapman. Endi-endi kosmetikalarni brendidan ishlatmoqchi bo'lyapman. Hali endi boshlanyapti. Chunki biz O'zbekistonda faqat Faberlic, Oriflame'ni ko'rganmizdi. U Faberlic, Oriflame'ni ham narsalari zo'r. Prosta o'sha narsalar menda ko'p bo'lgan. Koreyaga olib kelganman. Kelishda ham men masalan kiyim qilib keladi, bir xil bir nimalar olib keladi. Tugashigacha ancha vaqt o'tib ketadi. Masalan, to'yim bo'lganda ham opam mani o'zimmi opam opacham menga sekunga Faberlic'dan polni kosmetikalar qilib bergan. Ular tugagunicha mana 1 yil o'tib ketdi. Hali ham borlari bor aslida. Xullas shunaqa bo'lib bunaqa brendli narsalar ishlatmaganman hali. Mana endi tugadi, endi ehtiyojim uyg'ondi. Endi xudo xohlasa brend kosmetikalardan ham olib ishlatib ko'rish niyatim bor. Yerda juda ham brend kosmetikalar ko'p ekan. Lekin bular hammasida ikkita odam oldingizga kela oladi. Keyin noqulay ham ko'rib ham bo'lmaydi. Boya aytganimdek, xullas shunaqa gaplar. Oldingizga kela oladi, shuning uchun ham ko'rganim yo'q, kraska oldim, lekin ikkitasini 9900 ga oldim. Sochimizdan bo'lgani uchun shunaqa arzonginasidan oldim. 14 milligi bor ekan, undan bitta olsam yetmasdi, ikkita olsam ana ko'payib ketadimi deb o'yladim, chunki boshqa kraskalarni ikkitaga bo'yardim, bittasi ortib qolardi-da. 1.5 ta, xullas 1.5 taga bo'yardim.
o'shaning uchun unaqasidan olmadim ham. Manga yoqqan rangi yo'q ekan. Qizman bilmadim qanaqa rang xohlaganimni, chunki sariq xohladim, lekin sariqqa bo'yasam ildizlari sariq, buyoqlari to'q malla bo'lib qoladi, xuniy bo'lib qoladi. Oldin bo'yab ko'rganman-da unaqa. O'shaning uchun unaqa bo'yamoqchi bo'lmadim. Xullas, shuno qilib oddiygina och mallasidan oldim. Xullas, uyga ketyapman. Sumkam og'ir edi, shuning uchun arava bilan ko'chaga chiqib oldim. Maytga tashlab ketaman. Aravani avtobus kutishim kerak bo'ladi. Avtobusgacha bekatga borishim kerak. Bunga ham bir 5 minut yurishim kerak, peshqom. Xullas, shunaqa. Kelganmi bilmadim-ku. Bunaqa svitchali kiyikchalar. Nariga tarafida bug'uchalardi. O'rnatibdi. Temir yo'l qishlog'iga. Cho'lgil mahalliga. Cho'lgil mahalli haqidagi videoyimni kanalimga qo'ygandim. Avtobus bekat bor, o'sha yerga ketyapman hozirman. Voy, juda ham charchadim. Sumkam juda ham og'ir. Mana-man avtobus bekatiga keldim. Ko'rdim internetdan avtobus 13 minutdan keyin kelar ekan. 12-13 minutdan keyin. Atrofim shunaqa ko'rinishda. Mana avtobus bekatda znaki. Lekin yopiq joy yo'q. Bu yerda skamyakalar bor, o'sha yerda o'tiribman. Sizlarga bitta qiziq narsani aytib bersam, Koreyaga birinchi marta kelganimda, Busan shahriga kelganman. Busanda aylanib yurgan vaqtimda mana velik stoyankalarini ko'rib qolganman, lekin u paytda velik bo'lmagan. Keyin nimaga bunaqa skamyakalarda taxtachalari yo'q ekan? Nimaga tushib qolgan ekan skamyakani taxtachalari deb o'ylaganman-da, skamyaka deb o'ylaganman. Agar skamyaka bo'lsa bu, nimaga bittasi baland, bittasi past joylashtirilgan deb o'ylaganman-da. Keyin hech kimga aytmaganman u gapni. Keyin kunlarni birida oylar o'tdi, yillar o'tgandan keyin Sanjar akamga, Sanjar akam anoma veliklarni stoyankasini birinchi kelganda skamyaka deb o'ylaganman. Nimaga taxtasi yo'q, taxtasi tushib qolibdi deb o'ylaganman desa rosa ustimdan kuluvdi-da. Xullas, mana shunaqa O'zbekistonda bunaqa veliklarni stoyankasini ko'rmaganman. Man balki bordir, lekin men ko'rmaganman. Shuning uchun bilmaganman ham. Bu yerda har qadamda velik stoyankalari bor. Keyin har ko'rganimda o'sha vaqtlarni eslab kulaman-da. Sanjar akam ham har ko'chada yurganimizni ko'rib qolsak, Sanjar akam ana qara deydi, skamyakani taxtasi tushib qolibdi, qayerda qolib ketgan ekan deb ustimdan kuladi. Xullas, ana shunaqa qiziq narsalar bo'lganda. Man keldim-ey, avtobusdan tushdim-ey. Charchab ketdim-ey, ko'ngillarim aynib ketdi avtobusda. Yetib keldim. Qalaysan? Janam. Voy, ishi qisib qola. Bizga sekladi, mana shunaqa erkalanib berasiz bizga. Aynan, janam. Qalaysan, janam? Mamaq voy. Shirin. Go'zalim. Mana bo'rsiqlarim. Mana uyga yetib keldik. Va sizlarga olgan narsalarni ko'rsataman. Xullas, birinchi bo'lib men kraskani ko'rsataman. Ikkitali bu 10 ming vonga oldim. 10 ming emas, 9900 von. Mana shunaqa rang. Shunaqa rang. Hosilaga ochib ko'rsataman ichini. Oldin ham bo'yaganman, faqat boshqacha rangiga. Hosilaga ichini ochib ko'rsataman, nimalar borligini. Mana xullas. Mana bu idishchasi. Kraskaga nima
idish chadib yoki bo'lmasa отдельно sotib olib o'tirmaydi. Xullas, mana idishchasi chiqarilgan va taroqchasi va shotkasi mana o'z ichidagi olingan. Keyin instruksiyasi bor. Mana buni ichida bitta tomonida pershatka, bitta tomonida fartuk bor, hamma joyga taqishga. Bu yerda esa 3 tali kraska. Odatda 2ta, 2tadan bo'ladi-ku, masalan, bitta mana 2ta juft. Bu yerda 3ta juft. 3ta juft. Keyin tritimondisi bor. Ana bu maskasi bor soch uchun. Shu. Bitta idishda mana shu 1.5 ta kraska. Demak, men 2tasiga bo'yayman buni. 2tasini olib qo'y, bittasini olib qo'yarkanman. Mana buni solamiz. Xullas, bundan 2ta. Hammasini ichida mana shunaqa juft-juft bo'ladi. Hozir buni bo'yaymiz birgalikda. Undan keyin kiprik oldim. Mana kiprik. Nimagaki men olgan kipriklarim, internetdan olgan kipriklarim juda ham uzun, qoshgacha yetadi. Ajoyib, lekin meni ko'zimga juda ham uzunlik qildi. Shuning uchun mana shunaqa kichkinagina kiprik oldim. Hozir buni ochib ko'ramiz. Vau. Nima? Naqasi ham bor ekan kleya. Menimcha ajoyib bo'ladi. Sirek ham kam. Shunaqasini xohlovdim o'zim. Luna'dan konsiler oldim. Luna'ni konsilerini oldim. Juda ham yoqdi menga. Surtib ko'rdim. 2-raqam bu. Juda ham yaxshi ekan. Ishlatib ko'rdim o'sha yerda. Yoqdi menga. Konsiler. Lulu konsiler deb tushuntiryapman bunga. Xullas, korobkasi kerak emas. Tashiymiz. Keyin Wakemake'ni tushidan oldim. Juda ham yoqdi menga, lekin ishlatib ko'rmadim-ku, qarab oldim. Ko'rinishiga qarab, ichida keyin yana bitta qo'shimchasi bor ekan. Hozir Lulu. Mana, sizlarga ko'rsatsam, ichida kichkinasi yana bitta bor ekan, 2ta ekan. Mana. Xullas. Mana. 2ta tush. Mana bu qora tush. Mana shunaqa ekan ko'rinishi. Ishlatib ko'ramiz. Tushim tugagandi chunki. Bu yerda esa bu yerda esa kichkinasi. Bu qanaqa men bilmadim ichida borligini. Buni qaranglar qanaqaligini. Ajoyib. Bordovi ekan bu. Rosa zo'r ekan. Bordovi. Kichkina bu probnik. Probnigi bo'lsa kerak-da, ishlatib ko'rib yoqsa oladi deb nima qilgan bo'lsa kerak. Bular korobkalar kerak emas, tashib yuboramiz. Xullas, mana shu narsalarni oldik. Keyin Luluga qum oldim. Luluga qum oldim. Shu, hozir endi sochimni bo'yaymiz. Xullas, kraska qilishdan oldin bunaqa kiyim kiyib olaman. Kraska tiysa ham achinmaydigan kiyim kiyib olish kerak. Va kraskani boshlaymiz qilishdi. Perchatkalarini kiyamiz. Fartukchasini lekin yopishtirish kerak bo'ladi. Mana kraskani tayyorladim. Endi sochimni bo'yashni boshlaymiz. Mana shunaqa sochimni o'zim bo'yayman. Hech ham salonga bormadim hali.
Koreyada saçımızı to'rga bo'lib olamiz. Osoroq bo'lishi uchun. Sochimni har doim tepadan boshlaganman. Bu yashdi. Endi sochimni bu yashdi tagidan boshlayman. Chunki boshidan boshlasa tagida qop bo'yalmay qop kutgan joylari ko'rinmay qoladi. Shuning uchun eshikni ochib bermaguncha qo'ymaydi Lulu. Sochim orqasini taxminan bo'yayman. Kraskalarda naqa shampunligi ham bor. Shunday shampunga o'xshatib sochni yuvadi, bo'ldi. Kraska bo'ladi keyin soch. Unaqasidan hali ishlatib ko'rmadim. Atak unaqasi menga juda ham anovi qulay. Chunki men o'zim qilaman ko'p sochimni. Shuning uchun u menga qulay. Mana men yana bitta kraska ochdim. Chunki sochimni yarim qop ketdi. Keyin mana bu yerda cholka bor. Rangi qoraga yaqin. Shuni ham hozir bo'yab olaman. Internetdan zakaz qildim. Mallasidan zakaz qildim deb, naq rangidan zakaz qilib qo'ygan ekanman, bilmasdim. Kalleni uzib oldim deb qo'yib qo'yib, bo'yab o'tirsa zo'rda. Mana sochim bo'yab bo'ldim. Ko'p turganingizdek hamma joyim qora kuya. Xullas, endi biratula cho'milaman. Chunki manyaklarim ko'p qora, kiyimlarim ko'p qora. Xullas, shunaqa gaplar. Bir soatdan keyin yuvaman. 7 da, hozir 6 soat. O'shanda quritib sochlarimni sizlarga ko'rsataman. Ko'rishguncha. Mana sochimni yuvdim, quritdim. Mana shunaqa rang bo'ldi sochim. Sochim juda ham yoqdi o'zimga. Juda ham qoniqdim. 200%. Lekin bunaqa rang bo'lishini o'ylamagandim umuman. Qanaqa rang bo'lishini o'ylab ko'rmadim. Sizlarga aytsam. Xullas, mana sochim chotki bo'ldi. Вообще zo'r bo'ldi sochim. Endi nima qilamiz? Desek, mana. Bo'tam beri shuncha ish qildim-da, lekin ovqat qilmadim. Endi ovqat qilamiz. Osongina, yengilgina ovqat. Hozir bizda soat kechki 9. 9. 10 ta-kam. 10 da sanjarakam keladi ishdan. Aslida bu gaz o'zi yonishi kerak, lekin o'zi yonmaydi. Shuning uchun zajgalka bilan yoqamiz. Chesnok to'g'ramayman, chesnok to'g'rayman сразу. Go'sht soldim. Qiyma. Mana ovqatimiz o'zi pishdi. Makaronimiz ham pishdi. Mana ovqatni ham tayyorlab qo'ydim. Go'shtlarni, makaronlarni sanjarakam kelish bilan kallasini aralashtirib, varib salat tayyorlab yeymiz. Mana do'stlar, bizda bugungi bizdimas
mana bugungi kun tarzim mana shu tarzda o'tdi. Uni ko'rdingmi? Salom. Ajonim. Mana shu tarzda o'tdi. Boya og'ir ko'targanimga rossa hozir belim og'riyapti. Xullas, mana shunaqa gaplar sochim juda ham ajoyib bo'ldi. Menga rossa yoqdi. Lekin rasmda boshqacha edi. Sochim boshqacha bo'ldi. Endi rang sochdi oldingi rangi va keyingi chiqadigan rangga bog'liq bo'ladi. Yo'q, keyingi chiqadigan rang undan oldingi rangga bog'liq bo'ladi. O'shaning uchun mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi sochim. Bundan juda ham xursandman baribir. Menga juda ham yoqdi sochimni rangi. Xullas, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, zeriktirmagan bo'lsam, kayfiyatlaringiz ko'targan bo'lsa, like bosinglar kanalimga. Videomni do'stlaringizga ham ulashing. Agar xohlasangiz, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling va yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Men sizlarni juda ham sevaman. Xayr.